Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem, aziz, mümin Müslümanlar, aziz yurttaşlar. Allah Hak Subhanehu ve Teala'nın merhameti ile bugün uluh günde Zulqa'da ayının 5-ci günü, Cuma günü de siz azizler bilen birge mülakat kılıçlığımızı, Cuma hutbe mevizelerini doğrudan doğru sizlerge yubarışlıkta niyet kılıp durgen edik. Allah muvaffak kıldı. Allah Hak Azze ve Celle bugünkü künüge verecek faziletlerini hammamızı köpeytirip versin. Ulu Cuma günü de kılınacak dualarımızı Allah özü müstecap kılsın. Muhterem azizler, mümin Müslüman bende kaysi cemiyette yaşarken insanlardan, adamlardan ayrı halette yaşar bu meydan. Kayırda, kanaka halette yaşayışımızdan kat'i nazar, biz daim cemaatke, oşu birge yaşayarken insanlarda yardımıge, muamelesige muhtaç bulamız. Şunun için hem dinimiz her bir cebhada uzunu kursatmalarını birişlik bilen birge, Müslüman bandalarını, mümin kişilerini cemiyette yaşayanda kanday yaşaşlığı, ata bilen farzantlar, münasebatları, er ve hatın arasındaki hakkı hukukları, aka ukaçilik münasebatları, hoşunin bilen birge, koşnuçilik münasebatları ham alohida etibor qaratgan. Koşnuçilik, kaysi cemiyette yaşasak ham bor. Ana şunun için ham qo'shnichilik muomalasiga yaxshi e'tibor bermoqligimiz lozim. Siz azizlar bilan bugungi juma mavzuimizda qo'shnichilik haqlari va o'zaro hamjihatlik haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Yon qo'shni jon qo'shni deydilar. Qo'shning tinch, sen tinch degan gaplar bor. Bu maqol xalqimizda bejizga aytilmagan. Haqiqatda qo'shnichilik munosabati juda e'tibor berilish kerak bo'lgan munosabat. Agar qo'shningiz yaxshi qo'shni bo'lsa, demak bu siz uchun katta bir baxt. Bekorga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadisni aytmaganlar. U zot aytadilarki, "Utlubul jar qoblat dar va utlubur rafiq qoblat tariq" dedilar. Aw kama qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ya'ni uy olishdan oldin qo'shni olgin. Safarga chiqishdan oldin yo'ldosh, ya'ni o'sha safarga ketadigan rafiq olgan deydilar. Chunki har ikkisida ham sizga yo yaxshilik bor, yo qiyinchilik bor. Uyingiz har qancha hashamatli bo'lsin, har qancha sharoiti go'zal bo'lsin, lekin bitta yomon qo'shni bo'lib qolsa, bu odamni yashash juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun qo'shnichilikka katta e'tibor qaratish kerak va uy olishdan oldin qo'shni ol degan tavsiyaga amal qilishlik lozim. Yaxshi qo'shni bilan yashashlik uchun avvalo o'zimiz yaxshi qo'shni bo'lishimiz kerak ekan. Qo'shnimizdan bizga bo'layotgan munosabatni talab qilar ekanmiz, biz unga yaxshi munosabatda bo'lishlikka harakat qilmoqligimiz kerak. Qadim-qadimdan xalqimiz azizlar qo'shnichilik munosabatiga juda katta e'tibor bergan. Hozirga qadar ham mana uzoq qishloqlarimizda qarasangiz, u qo'shni bilan bu qo'shnining orasidagi devorlari ham yo'q ba'zilarida. Ba'zan qo'shnilar bir-birlariga darcha eshiklar ochib qo'ygan. Qo'shni shunaqa bir omonatchi bo'lardiki, hatto o'sha bir joyga safarga ketayotsa, uydagi narsalarini, o'sha uydagi hatto farzandlarini qo'shniga omonat qilib tashlab ketgan. Omonatdor qo'shni bo'lgan. Lekin afsuski asta-sekin mana shu qo'shnichilik munosabatlarida ham bir oz oqsoqlik paydo bo'layotganini, keyingi paytda qo'shnilar orasidagi munosabat ham keskinlashib borayotganini guvohi bo'lib turibmiz. Arzimagan narsani deb, aytaylik o'rtadagi bir devorni deb, yoki bo'lmasa uydan o'tgan bir ariqni deb, yoki yoshlar farzandlar orasidagi kichkina bolalarning o'zaro go'daklik qilib munosabati janjalini deb ham qo'ni qo'shnilar orasidagi munosabat buzilayotganini ko'ryapmiz. Hatto shunchalik darajaga borilyaptiki, bir-birlari bilan janjallashib, tan jarohati yetkazishlik, hatto o'ldirib qo'yishlikkacha bo'lgan voqealar bo'lyapti. Bu juda achinarli.
Ana shuning uchun ham qo'shnichilik muomalasida biz shariatga muvofiq, shariat ko'rsatmasiga muvofiq harakat qilishimiz kerak. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, "Astaizu billah va abudulloha va la tushriku bihi shay'a va bil validayni ihsana va bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil jambi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum." Sadaqallahu alazim. Ushbu oyati karimaga e'tiborni qaratsangiz, juda ajib bir buyruq bilan boshlanyapti. Alloh azza va jalla bizga eng birinchi o'ziga ibodat qilishlikka buyuryapti. Bandalariga Allohga ibodat qilinglar va ibodat asnosida Allohga hech kimni sherik qilmanglar degan buyruq bilan boshlayapti. Va abudulloha va la tushriku bihi shay'an. Allohga ibodat qiling va unga hech kimni sherik qilmang. Demak, eng birinchi buyruq ibodat va shirkdan qaytarish bo'lyapti. Ana undan keyin bir qancha bizni oldimizda vazifalar bor. Namoz bor, roza bor, zakot bor, haj bor, vazifalar juda ham ko'p, mana shu 5 ta ustunda oladigan bo'lsak yoki boshqa masalalar. Lekin Alloh azza va jalla ushbu oyatda o'ziga ibodat qilishlik va o'ziga hech kimni sherik qilmaslik kerak degan buyruqdan keyin eng muhim bo'lgan topshiriqlarni beryapti. Buni birinchisi va ota-onangizga yaxshilik qilasiz deyapti. Qarang, Allohga ibodat qilish, unga hech kimni sherik qilmaslikdan keyingi buyuk topshiriq ota-onaga yaxshilik qilishlik. Va ushbu oyati karimada Alloh azza va jalla yana kimlarga yaxshilik qilishligimiz haqida ham bizga topshiriq bayonot berib ketyapti. Alloh aytyapti, Allohga ibodat qilib, unga hech kimni sherik qilmagandan keyin ota-onaga yaxshilik qiling degan buyruqni aytib, va bidir qurba val yatama. Demak, shuningdek qarindoshlarga va yetimlarga tartibi bilan kelyapti. Mana kimga yaxshilik qilishlik. Ba'zan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldiga sahobalar kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi yaxshilikni kimga qilay?" degan savolni berardilar. Mana shu savollarga javob bo'lyapti. Allohga ibodat qilgandan keyingi eng muhim ish birinchi ota-onaga yaxshilik qilamiz. Ota-onadan ortgandan keyin qarindosh urug'ga yaxshilik qilamiz. Sizlarga rahm qilamiz, ularni ko'ngli ko'taramiz. Ana bundan keyin yetimlarga yaxshilik qilamiz. Har qanday jamiyat bor ekanki, yetim bo'ladi azizlar. Yetim bu ota-onasidan erta qolgan sag'ir va sag'ira farzandlarga aytiladi. Balog'at ketmagan. Ana o'shlarga yaxshilik qiling. Ana bundan keyin ul masakin miskinlarga, kambag'al, beva bechoralarga yaxshilik qiladi. Ana bugungi mavzuyimizga ham keldikki, oyatni davomida Alloh taolo yetim va miskinlardan keyin yana yaxshilik qilishligimiz kerak bo'lgan shaxslar qatoriga val jaridil qurba deb qo'shib qo'ydi. Shuningdek, qarindosh qo'shni yoki bo'lmasa val jaril junub yoki o'sha yoningizdagi hamrohingiz deganda qarindosh qo'shni yoki begona qo'shni nazarda tutiladi. Yoningizdagi hamrohingiz va ibn sabil va musofirga yo'lda ketayotgan va ibn sabil endi betta mustafsirda musofir deb berilyapti, u juda ham ko'p. Masalan, va ibn sabil deganda musofirni ham tushuniladi. Alloh yo'lida ilm o'rganayotgan kishini ham tushuniladi. Lekin mana bu biz bugun o'rganayotgan tafsirimizda musofir nazarda tutilyapti va qo'l ostingizdagilarga yaxshilik qiling. Ushbu oyati karimada Alloh azza va jalla bizlarga qo'shnilarga yaxshilik qilishlikka, ya'ni qarindosh qo'shniga va qarindosh bo'lmagan qo'shnilarga ham yaxshilik qilishlikka buyuryapti. Azizlar, qo'shnilarga yaxshilik qilishlikni buyurayotgan zot bu Parvardigori olam, Alloh buyuryapti. Allohning har bir buyrug'iga itoat qilishligimiz kerak. Qo'shnilarni haqqidan qo'rqishligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Al-jiran thalathatun, jarun lahu haqqun wahidun." Qo'shnilar dedilar Rasulimiz alayhisolam 3 toifaga bo'linadi. 3 xil qo'shni bor. Bitta qo'shni bor, uning sizda bitta haqqi bor. Yana bitta qo'shni bor, uning sizda 2 haqqi bor. Yana bir qo'shni bor, uni sizda 3 haqqi bor. Demak, qo'shnilarimizni toifalarini aytib beryaptilar.
Bizde bitta hakkı var koşni bor ekan, ikkita hakkı var koşni, üçte hakkı var. Kim ular? Resulümüz aleyhissalatü vesselam sözlerini devamlarda o'rgatib ta'lim berib aytdilar ki, sizde bitta hakkı var koşni, bu müşrik koşningiz. Unda qarindoshlik aloqasi yo'q. U masalan g'ayridin, musulmon, müşrik deyapti, musulmon bo'lmagan. G'ayridin ham emas, aytaylik ahli kitob ham emas. Müşrik, kafir bunday qilib aytsak. Mana shu qo'shnining ham sizda bitta haqqi bor, qo'shnichilik haqqi bor ekan. Agar ki u taomga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, uni taomini berishingiz kerak. Sizi yordamingizga muhtoj bo'lib turgan bo'lsa, uni qanaqa bo'lishdan qat'iy nazar, u g'ayridin bo'ladimi, müşrik bo'ladimi, qo'shnilik hurmati nuqtai nazardan unga yaxshilik qilishlikka buyuryapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni ham sizda bitta haqqi bor deb qo'yaptilar. Endi ikkita haqqi bor kishi kim? Shunday kishiki, u sizga ham qo'shni va shuning bilan birga u dindosh, musulmon. Uni sizda ikkita haqqi bor. Ham qo'shnilik haqqi bor, ham musulmonlik haqqi bor. Qo'shnilik haqqi nuqtai nazardan unga yaxshilik qilasiz, qo'lingizdan kelgan ezgu ishlarni qilasiz. Musulmonlik haqqi olaroq, agar u zakotni olishlikka loyiq deb topilgan bo'lsa, birinchi zakotlarni ham va boshqa ihsonlarni ham shu kishidan boshlaysiz. Uni sizda ikkita haqqi bor, ham musulmonlik haqqi bor, ham qo'shnilik haqqi bor. Endi uchta haqqi bor kishi kim? Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, u shunday qo'shniki, u ham musulmon, ham qarindosh va qo'shni. Uchta haqqi bo'lyapti. Qo'shnilik haqqi, musulmonlik haqqi va qarindoshlik haqqi. Shunday ekan, mana shu uchala toifadagi qo'shnini qaysinisi bizga qo'shni bo'lishdan qat'iy nazar, ularga ezgulik qilamiz, ularga yaxshilik qilamiz. Hech qachon qo'shnilarni ozoridan shikoyat qilib, ular bilan yomon munosabatda bo'lmasligimiz kerak. Qo'limizdan kelganicha ularga ezguliklar, ularga yaxshiliklarni qilishlikda davom etishimiz kerak. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni bizga bergan ko'rsatmalari. Ba'zan qo'shnilarimiz bilan bo'layotgan munosabatlarda biz go'yoki ulardan ko'p ozor topib, mana shu ozoriga chidolmasdan ularga javob qaytarishlikka o'tib qolamiz. Bu narsadan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhini ajoyib bir hikoyalari bo'lgan voqealarni keltiradilar. Aytadilarki, Abu Hanifaning ichkilikka mukkasidan ketgan bir qo'shnisi bo'lib, u kechasini maslik, ashilla va baqir chaqirlar bilan o'tkazardi. Shuna qo'shni bor ekan, doa baqir chaqir qilib, ashilla aytib chiqib, juda ozor berar ekanlar. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi kechalarni xotirjam mutolaa qila olmas ekanlar. Qarang, shunday olim odamga Alloh taolo shunaqa qo'shnini nasib qilgan ekanda. Kitob o'qiyman desa, kechasi bilan baqiradi, chaqiradi, kayib, mast, shunaqa holatda. Bu holatda hayron bo'lgan odamlar Imom Azam rahmatullohi alayhining sabrlarini ko'rib qoyil qolib turar ekanlar. Bir kecha negadir Imom Azam rahmatullohi o'tiruvdilar, hali qo'shnidan bunaqa ovoz chiqmadi. Baqir chaqir bo'lmadi. Ashilla aytish bo'lmadi, haqoratlar chiqmadi. Bir kun osoyishta o'tdi. Hayron bo'lib ertaban tong otganda Imom Azam rahmatullohi alayhi so'radilarki, bu qo'shni nimaga kechqurun baqirmadi bugun desa, bilsalar uni shu mast holatda ushlanib, qamalib qo'yilganini bilibdi. Shu mirshablar ushab qamalib ketgan ekan. Bu xabarni eshitgan Abu Hanifa rahmatullohi alayhi to'g'ri shahar hokimi Iso ibn Muso oldilariga borib, boyagi kishini ozod etishlarini iltimos qilar ekan. Abu Hanifa rahmatullohi alayhining hurmatlari va iltimoslarini e'tiborga olib, haligi ashilla aytib baqirib chaqiradigan qo'shnini ozod qilib yuborar ekan. Qo'shnisidan bu yaxshilikni ko'rgan o'sha ichkilikka rujuq qo'ygan yigit shu kundan e'tiboran ichkilikni tashlab Imom Azam rahmatullohi alayhiga shogird bo'lib, u kishiga o'zini hurmatini izhor qilgan ekanlar. Demak, bittagina qilingan yaxshi muomala tufayli biz qo'shnilarimizga aytaylik, to'g'ri yo'liga sabab bo'lib qolamiz. Ba'zan esa biz mana shu qo'shnichilikni haqlaridan e'tiborsizlik bilan ularga yaxshi muomala qilmay qo'yishligimiz holatlari ham bo'ladi. Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga juda ham ko'p
nasihat qilgan ekanlar. U zot aytadilar ki, menga Jabroil alayhissalom ikkita narsa haqida juda ham ko'p gapirdilar ki, vaqtiki kelib shu narsalar farzga aylanib qolarmikin deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. Bu birinchisi miswak haqida ko'p gapirgan ekanlar. Shunda Rasulimiz alayhissalom o'ylanib qolgan ekanlar ki, bu Jabroil alayhissalom juda ham miswakni ko'p gapiryaptilar. Vaqtiki kelib mana shu miswaksiz namoz o'qisak namoz qabul bo'lmay qoladi degan hukm kelib qolarmikin deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. İkincisi qo'shni haqida shunaqa ko'p gapirgan ekanlar. Har doim qo'shnining haqqidan qo'rqish, qo'shniga rioya qilish haqida gapirardi ekanlar. Ana shuning uchun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'ylanib qoldim dedilar ki, vaqtiki kelib qo'shnilar bu qo'shni olamdan o'tsa uning merosiga xuddi farzandlari qatori sherik bo'lib qolarmikan deb o'ylanib qoldim degan ekanlar. Demak, shunchalik e'tiborli narsa. Ana shu nuqtai nazardan azizlar, qo'shnilarimizni juda ham holidan xabar olishimiz kerak. Ba'zan eshitib qolamiz juda achinarli holatlar. Bir kuni menga bir xabar kelib qoldiki, bir mana shu mahallalardan birida yolg'iz yashaydigan bir inson olamdan o'tib qopti. Yoshi ulug' inson ekan, na oilasi, bola chaqasi yo'q. Buni menga mana shu maxsus ichki ishlar xodimlari o'shini surishtiruvni olib borgan odamlar aytib berdi. Bu bir necha yil burun bo'lgan voqea edi. Bir mahallada mana shunaqa yoshi keksa odam olamdan o'tib qolsa, to o'sha mayitning hidi tashqariga chiqmaguncha qo'shnilar bexabar bo'lgan. Qachonki kelib uni darvozasini buzib ichiga kirsak, u odam bir necha kun burun olamdan o'tib qolgan ekan deb aytdi. Bu juda achinarli hol azizlar. Chunki mu'min musulmon yashaydigan mahallada qandoq qilib bir odam olamdan o'tib qolsa-yu hech kim bexabar bo'ladi. Mana bugun juma mavzuimizga quloq solib turgan yoshi ulug' otaxonlar, onaxonlarimiz, men o'ylaymanki, bizni so'zimizni qo'llab-quvvatlasa kerak, bizni xalqimizda bir ajib odat bor edi. Mana shunaqa yolg'iz yashaydigan odamlarga qo'shnilar taom chiqarib turadi. Shirinroq taom qilsa ham daroda bu qo'shnimizga olib chiqib bergin, paloncha amakinga, paloncha xolaga olib chiqib bergin, yolg'iz yashaydilar deb taomlarni olib chiqib, biz yoshligimizda ham chiqib, qo'shnilarda yolg'izi bo'lsa taomini berardik. Shu odatlarimiz bor edi. Kasal bo'lsa xoladan xabar olinardi. Hattoki ba'zan ona ana shunday bir marosimlarda aytaylik bir xatmi yoki bo'lmasa bir xudoilarga kirilganda o'sha mahallaning oqsoqollari palonchi ko'rinmayapti-ku qani deb so'rardilar. Bu odam kasal ekan, bemor bo'lib qopti desa, haligi marosim qilgan odamga o'sha qo'shni uchun bir tugun tugib nasiba olib kirtirib berardilarki, qo'shnichilik haqqi uchun. Shunaqa go'zal bir an'analarimiz bor edi. Oqsoqollarimiz ham ana shunday shijoatli edilar. Hamma narsani o'sha mahalla qo'shnichilikni mahkam ushlardilar. Hatto to'y marosimlarda ham o'sha mahallani oqsoqolidan so'ramasdan buyruq qilmagan. Mana bu kuni qilasan, mana shuncha odam aytasan, mana shuncha narsa qilasan degan qattiq turishlar bo'lardi. Afsuski keyinchalik hatto qo'shnilar bilan maslahatlashish ham yo'qolib ketdi. Mana shu chiroylik an'analarimiz sekin-sekin yo'qolib bormoqda. Lekin hozir shu kunlarda yana mahalla an'analarini qaytarish, mahallani oqsoqollarini obro'sini yuksaklarga ko'tarish harakatlari davom etib boryapti. Hatto o'sha yurtimiz rahbariyati tomonidan bunga alohida e'tibor qaratilishligi, mahallaga juda ham katta e'tiborlar bo'lishligi bu demak, hozirga kelib o'sha eski an'analarimizga ehtiyojimiz borligini ko'rsatib turibdi. Qo'shnilar bilan munosabatda juda ham ehtiyot bo'lib, agar kasal bo'lsa holidan xabar olishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir hadis quddusiyida keltiradilarki, Alloh taolo qiyomatda insonga qarab aytar ekanki, "Ya bani odam, ey odam bolasi, men kasal bo'ldim, ko'rgani kelmading" der ekan. Qarang, Alloh aytayapti. Banda hayron bo'lar ekan, "Ya Rabbi, butun olamlarni Robbisi bo'lsang, dard bergib shifo berguvchi sen bo'lsang, qandoq qilib kasal bo'lasan va qandoq boraman?" Tushunmadim. Shunda Alloh haqqasi va jalla aytar ekanki, "Ey Allohning, ey odamning farzandi, falon qo'shning kasal bo'lgan edi. Agar o'shini ko'rgani borganingda, o'sha joyda meni topar eding" der ekan Alloh taolo.
Ben aç kaldım, avukat vermedin. Ben çankadım, su vermedin derken Allah Ta'ala. Ben de yine hayran bularken, kandak kılıp tağım veremem, kandak su veremem ki razak uzun bulacağım. Allah aytarken falan koşun, falan karındaşın, avukatki muhtaçlığı da, suge ihtiyacı bulken de vermedin, vergenin de bana tapar edin. Demek bu cüda muhim mesele iken aslında. Biz o şey koşunlarımızın hamasi ki ham şu muamelerini kılıyapmış mı? Kesel bolsa körgenin bari yapmış mı? Doğru baramız bazen mahalledeki aburoli rak, badavlat rak, amalda rak adam bol, kesel bolsa körgenin baramız. Lekin fakir adam kesel bolsa ben bir toplanın barışlıydı körmeye kaldım. Fakir, miskin adam kesel bolsa ham barış gerek. Koşunlarlık hakkı var. Onu köyünün kurtarışımız gerek. Onu haladan haber alışımız gerek. Bir mahallemizde bir yetim bolsa, bu atası alamdan otdu, yalgız beva ayol, bolasiga nima münasebette böyle yaptıkken deyip, onu haladan haber alıştık ham, bizning Müslümanlık burçlarımızdan azizler. Koşniler bilen münasebetimizni yaxshilashimiz gerek. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, koşniler bilen münasebet hakkında gapirib, sen qo'shnilaringa yaxshi muomala qilishligini o'zigina qo'shni haqqini ado qilishlik emas, undan keladigan aziyatga sabr qilishliging degan ekanlar. Aziyat kelganda sabr qilishimiz kerak, qani uniga chidashimiz kerak. Yaxshi gapirsak, inshaalloh yaxshi bo'lib ketishligi tabiiy. Ulamolarimiz qo'shnilar haqlarida gapirib aytadilarki, qo'shnining qo'shnidagi haqlarini sanab, qo'shni bilan uchrashganda salom bermoq deydilar. Uchrashib qolganimizda bir-birimizga salom berishlik, muomalasini chiroyli qilish, ortiqcha savollarni bermaslik, ya'ni qo'shnini malollashtirib qo'ymaslik, chiroyli muomala qilishlik, kasal bo'lganda holidan xabar olish, musibat yetganda yordam qilish, sabrga undash, bu ham qo'shnichilik haqlaridan ekan. Musibat yetsa albatta oldiga borishimiz, sabrga chaqirishimiz, musibatiga sherik bo'lishimiz. Xursandchilik yoki musibat kunlarida qo'shni yonida ko'maklashish, to'y marosimlarida, xursandchilik va xafachilik kunlarida eng birinchi shu qo'shni yonida turadi. Kattalarimizda, otaxonlarimizda bir-birlarini o'sha qo'ni-qo'shnilar sifatlab aytadilarki, bu kishi bizi tobutkashimiz deb qo'yadilar. Shu gap ishlatiladi. Tobutkash ya'ni biz bir-birimizni tobutimizni ko'taradiganlarimiz. Eng oxirgi safarga olib boradigan mana shu qo'shnilarimiz deydi. Shuning uchun qo'shnilar xursandchilik kuni bo'lsin, xafachilik kuni bo'lsin, yonida turmoqliklari kerak. Xatolarini kechirish debdilar ulamolar. Qo'shnilar bir-birlarimizni xatolarimizni kechirib borishimiz kerak. Xatodan hech kim xoli emas. Xato qilamiz, kamchilik qilamiz. Mana shu paytda bir tomon ikkinchi tomonni kechira bilishligi, xatolarga ko'z yumishligi qo'shnichilik munosabatini yana davom etishiga sabab bo'lar ekan. Yana bir narsa, qo'shnining uyiga ruxsatsiz nazar tashlamaslik. Bu bizi nafaqatgina dinimiz, bu qadriyatimiz azizlar, bu bizi an'anamiz. Birovning uyiga ruxsatsiz nazar tashlab bo'lmaydi, kirish yoqda tursin, qarab bo'lmaydi. Chunki uni uyida o'sha nomahram odam qarashligi, har xil holatga guvoh bo'lib qolishligi mumkin. U odam siz ko'zingiz tushishligi kerak bo'lmagan xijolatli holatlarda bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun birovning uyiga, qo'shnining uyiga uni ruxsatsiz nazar tashlab bo'lmaydi. Eskilar qadimda otalarimiz shuning uchun bu mahalda mahallani devorlari pas-pas bo'lardi ekan, otdan tushib yetalab yurardi ekanlar. Nega bunday qilasiz desa, otning tepasida tursam qo'shnilarning uyiga nazarim tushib qolish mumkin deb qo'rqar ekanlar. Qarang, ana shuni ehtiyotini qilishligi kerak. Uyning oldiga axlat va supurindi tashlamaslik debdilar. Ya'ni o'zimizning uyimiz pokiza bo'lsa bo'ldi degan narsadan ham uzoq bo'lishimiz kerak. Olib chiqib, axlatni eshikning tagiga tashlamaslik kerak. O'sha maxsus chiqindi tashlaydigan joyga olib borib tashlashni o'rganishimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir millat ummatda gapirib aytganlarki, sizlar falonchilarga o'xshab qolmanglarki, o'zining uyini tozalab, axlatini tashqariga tashlaydiganlar deb tanqid qilganlar. Ana shuning uchun musulmon odam demak o'ziga ravo ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'radi, o'ziga ravo ko'rmaganni boshqaga ham ravo ko'rmasligi kerak. O'sha eshigini tagiga axlat tashlamaslik kerak. O'tish yo'llarini toraytirmaslik. Hozir mana juda ko'p mahallalarda
o'zini xonadoni, o'zini uyi ajratilgan, ya'ni o'zini qonuniy uyidan tashqari uyini oldilarini ham to'sib olishlik holatlari bor. O'sha maxsus aytaylik, panjara bilan to'sib oladi, boshqa qiladi. Natijada nariga yo'l torayib ketadi. Bu yerdan keyin o'sha avtoulovlarning qatnashiga ham xalaqit qiladi. Ko'p narsalar aslida mana shu ko'cha haqqi hisoblanadi. Ko'chani haqqidan juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Avvalgi odamlarimizda shunaqa gap bo'lar ekanki, bir yilda bir marta, hattoki o'sha eski onalarimiz, momolarimiz uylaridan bir paqir, bir chelak tuproqni olib chiqib, ko'chani tuproqlariga sochar ekanlar. Nega bunday qilamiz desa, o'sha yillar davomida uyimizga poyavzalimizda kirgan ko'chadan tuproq haqqi kirib qolgan bo'lsa, olib chiqib qo'yaylik deb. Shunaqa darajada qo'rqqan. Ha, hozir unaqa qilmayapmizda. Qo'shnimizning yerini ham olib olyapmiz, ko'chani haqqini ham olib olyapmiz. Ayniqsa mana bu baland turar uylarda o'sha ko'p quvvatli uylarni pastidagi aytaylik bolalar maydonchasi yoki boshqalar bu umumiy hammaniki hisoblanadi. Lekin ba'zilarda o'zini oldini mundoq qilib ajratib berkitib olishligi ko'pchilikda haqqini olib qo'yishlik. Mana shu narsalardan ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Quloqqa chalingan oilaviy sirlarni tarqatmaslik. Endi qo'shni bo'lganimizdan keyin bir devol qo'shnimizning uyida bo'layotgan narsadan ba'zan boxabar bo'lib qolamiz. Uyda janjal chiqib qoladi, gap so'z bo'lib qoladi. Birgina devor to'sib turadi-da, u eshitilib turadi. Ana shu narsani iloji boricha o'zi eshitmaslikka harakat qilish kerak. Lekin afsuski bizda maxsus moslamalar bilan bo'lsa ham kelib bir-birini eshitib tashqariga chiqib quloq solib, qo'shninikida ozgina janjal bo'lsa, yugurib hovliga chiqib oladi, nima bo'layapti-ki deb quloq solib, bir pasda keyin palonchining uyida bundoq bo'ldi. Kelin bilan qaynonaning urushi qolmaydi, er xotinda urushi qolmaydi, hammaga doston qiladi. Aslida qo'shnichilik haqida qo'shningizning uyidan eshitilib qolgan sirri asrorlarni boshqaga tarqatmasligingiz kerak. Bu musulmonlikning haqqi hisoblanadi. Yo'qligida uyini qo'riqlash. Bu ham qo'shnining haqlaridan. Qo'shni bir safarga ketgan bo'lsa, bu qo'shnining uyiga omonat bo'ladi. Ba'zan birortasi kelsa, kim keldi, kim chiqdi, hech kim yo'q bo'lsa, bu menga omonat degan narsada ularga ehtiyot bo'lib turish kerak. Qo'shningizga qarshi so'z aytilganda uni himoya qilish debdilar. Qo'shningiz haqida yomon gap chiqqan bo'lsa, darhol uni himoyasiga o'tib, buni g'ibatidan to'xtatib, bu gap noto'g'ri deyishlik ham qo'shnilik haqqiga kirar ekan. Qo'shilib birgalashib, "Hamma qo'shnisi va men bilaman-ku" deb bo'lgan bo'lmagan g'ibatni birga aytib ketmaslik kerak. Bolasiga shirin so'zlar aytish. Qo'shnimizni bolalariga shirin so'z bilan munosabatda bo'lishimiz kerak. Avvallari yoshligimizda o'sha qabrlari nurga to'lsin, mahallamizdagi keksa oqsoqollar juma namoziga borsalar, bayram yoqqa borib, bu yoqqa borsalar yoki bir marosim izdihomga borsalar, ko'chadagi yosh bolalar yugurib oldilariga borardik-da, otaxonlar bizi boshimizni silab, o'sha o'zlaridan cho'ntaklaridan yoki tugunlaridan qanlarni olib tarqatardilar. Hozirgacha o'sha otalarni eslaganda yaxshiliklarni eslab, otaxonlar haqqiga duo qilamiz. Mana o'zimiz shu holatga ketib qolgan bo'lsak ham, go'daklik chog'imizdagi qo'shnimizni qilgan muomalasi doim yodimizda turadi. Shuning uchun qo'shnining bolalariga yaxshi munosabatda bo'lish kerak. Har qanday masalalarda bilmaganlarni o'rgatish. Mana bu ham muhim, demak, qo'shni bir-biriga yaxshi munosabatda bo'lishlik bilan birga ularga yaxshiliklarni, ezguliklarni ravo ko'rib, bilmagan narsasini o'rgatib borish kerak. Oila masalalari bo'lsin. Qanday qilib bitta mahallada yashasak, bir oilalarda hozir oila judo bo'lib ketish kerak. Avvallari qo'shnilar aralashar edi, oilalarni muhofaza qilar edi. Mana shu narsalarni joriy qilishlikka ham e'tibor berishligimiz lozim. O'zimiz qornimiz to'q bo'lib qo'shnimizni och holatda uxlashiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bundan qaytarganlar, agar sizning uyingizda taom pishirganingizda taomda shirin hidlari taralar ekan, qo'shniga o'sha taomdan nasiba chiqarishimiz lozim bo'ladi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir kuni uylarida ovqat pishirtirayotdilar. Xizmatkorlariga qayta-qayta bu ovqatni ko'paytirib qo'yishlikni va qo'shnisiga berishlikni sho'rvani suvidan ko'p gapiraverdilar. Shunda aytdilarki, bu qo'shnimiz boshqa din vakili, yahudi, lekin to'xtamasdan aytyapsiz deganlarida
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam menge şunu örgütkenler. Koşnilik hakkı taom hidi çıkıyaptı. Onu dineden, milletinden kat'i nazar koşnilik hakkı var. Onge taom veriler degen gap bilen cevap vergen ekeller. Muhterem azizler, kişilik cemiyeti de yaşar ekenimiz. Ben başta aytib o'tganimdek, qo'shnilarsiz yashab bo'lmaydi. Xoh u aytaylik mahallada yashaylik, xoh ko'p qavatli uylarda yashaylik, doim qo'shnichilik muomalasiga muhtoj bo'lamiz, qo'shnilarga ehtiyojimiz bo'lar ekan, qo'shnichiligimizni mana shu shariat ko'rsatgani bo'yicha ado qilishga harakat qilishimiz kerak. Yaxshi qo'shni bo'lib ular bilan yaxshi muomala qilgan har bir mu'min musulmonga jannatda Peygamberimiz aleyhisselam bilen hoşnu buluşluk bahtını nasip kılsın deyip sorup kalaman. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.